Assalomu alaykum Ferma Uz obunachilariga. YouTube chorva ishqibozlari, mana sizlarga yangi partiya mollarimiz keldi mana. Semental. Bo'g'oz varianti, yirik pachka variantlari keldi, hurmatli obunachilar mana. O'ta yirik variantlaridan semental. Kimga zarar bo'ladigan bo'lsa 95 807 0852 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar mana. Udallar sementalda. Cheklanmagan miqdorda. Novvot rang so'raganlarga mana novvot ranglarida. Pachka variantlari. So'zkalari ham mana 4 joyda. Biz olib qo'ymaymiz, biz begona aka. Cheklanmagan miqdorda. Ha, akalar. Soni cheklanmagan miqdorda. Aloqaga chiqaverasizlar. 95 807 08 52 raqamiga. Ha. Ishtonlarni qaranglar mana.